Короче, bundan oldingi qo'ygan istoriyalarimda bir ikkita sponsorchalarni gapirdim. Hozir ismini aytmagan edim kimligini, lekin o'zlari chiqib hozir u debdi, bu debdi video chiqarib hamma отметить qilib meni qo'yib yotishibdi, no отметить qilib yotishibdi. Shunga Dostoyniy mujik, erkak, face to face qilasizlar, bunaqa gaplarni gapirish sizga emas aka. Bu birinchidan. Nimaga desiz, siz parod qilib bo'lgansiz. Siz xotiningizni hijobini yechtirib ko'chaga olib chiqib qo'ydim, mana avtosalonga qo'yib qo'ydim deb xotiningizni reklama qilib bo'lgan odamsiz aka. Shu gaplarni gapirmay dedim. Indamay turdim, yana o'zingiz boshladingiz aka. Ha xo'p, akalarga chiqibsiz, Rashid akalarga chiqibsiz, telefon qilishni boshqa qildi. Ha bo'ldi, bu videolar chiqarish shart emas edi. O'zingiz chiqardingiz, gapirdim. O'zingiz gapingizga ответ bu. Erkaklik, dostoyniylik to'g'risida sizga emas gapirish. Siz o'zi reklama qilib bo'lgan xotiningiz aka. Shuning uchun aka, bunaqa gaplaringizni yig'ishtiring. O'zingizni bilib ishingizni qiling. Sizdan oldin ham biz ham bo'lganmiz. Siz endi 1-2 oy bo'lib chiqqaningiz aka bu ishlarga, sportga aralashganingizga. Sog' bo'ling.